Assalomu alaykum. Texnik xabarlarda davom etamiz. Dasturlashtirilari reytingi. Dinozavrlar qaytib kelmoqda. Ajoyib xabar. TOB indeksi 2025-yil mart oyi uchun yangilangan reytingini e'lon qildi. Bunda juda qadimiy tillarning kuchli 20 talikka kirib kelayotgani e'tiborga molik. Fortran va Delphi kabi tillar kuchli 10 talik uchun raqobatlashmoqda. Cobol va IDE esa biroz pastroqda, to'g'ri, lekin ularning barchasi o'sish tendensiyasini ko'rsatmoqda. Buning sababi nima? Nega yangi va istiqbolli tillar dinozavrlarni bozordan siqib chiqarmayapti? Bu haqda TOB Software bosh direktori Paul Jansen o'z fikrlarini bildirib o'tgan. Menimcha, bu dunyoda ishlab turgan ko'plab muhim eski tizimlar bilan bog'liq. Ularning aksariyati ushbu dinozavr tillari yordamida ishlab chiqilgan. Endi bu tizimlarning dasturchilari nafaqaga chiqish arafasida ekan, kompaniyalar har qanday xavf-xatardan qochib, mavjud tizimlarni saqlab qolishni va hatto ularni kengaytirishni afzal ko'rmoqdalar. Ular zamonaviy tillarga asoslangan yangi tizimlar bilan almashtirishdan ko'ra shunday yo'l tutmoqdalar. E'tibor bering, biz bu tillarni dinozavrlar deb atasak-da, ular vaqt o'tishi bilan rivojlanib, hozirgi kunga moslashgan. Ularning barchasi yangi til versiyalariga ega. Fortran 2023, Delphi 12 2024-yilda chiqarilgan. IDE 2023, Cobol 2023 kabi bu tillarning TOB indeksi top 20 taligida bo'lishini g'alati deb hisoblashingiz mumkin, ammo ular o'z vazifasini bajaryapti va e'tirofga loyiqdir. Haqiqatan, agar u ishlayotgan bo'lsa, alishtirishga ne hojat? Starlink sun'iy yo'ldosh internetining eng arzon tarifi taqdim etilmoqda. SpaceX kompaniyasi vaqti bilan internetga ehtiyoj sezadigan foydalanuvchilar uchun mo'ljallangan Starlink sun'iy yo'ldosh internetining eng arzon tarif rejasini ishga tushirganini e'lon qilmoqda. Yangi tarif tez sayohat qiladigan yoki qo'shimcha aloqa manbaiga ega bo'lishni istaganlar uchun juda mos keladi. Tarif rejasi Starlink Roam 10GB deb nomlandi va kompaniya takliflari orasida hozircha eng arzoni hisoblanadi. Uning narxi oyiga $10 tashkil etadi. Notebook Check'ning ma'lum qilishicha, ushbu reja doirasida abonent maksimal tezlikda 10 GB internet oladi. Shundan so'ng agar limit oshib ketsa, kirish uchun qo'shimcha to'lov va har 1 GB uchun yana $2 dan to'lov amalga oshirishi kerak bo'ladi. Tarif doimiy ravishda katta hajmdagi ma'lumotlarni iste'mol qilish uchun mos kelmaydi, bu aniq, lekin ba'zi hollarda, ayniqsa favqulodda vaziyatlarda juda foydali bo'lishi mumkin. Bunga muqobil ravishda SpaceX qimmatroq tariflarni ham taklif qilmoqda. Masalan, 50 GB, bu 50 GB degani yoki umuman cheksiz internetdan foydalanishni istaganlar uchun $165 lik tariflar ham mavjud. Tarif liniyasi yangilanganiga qaramasdan uskunalar narxi o'zgarmadi. Standart Starlink to'plami hamon chakana savdo do'konlarida $350 dan sotilmoqda. Ma'lumot sifatida eslatib o'tish darkor, hozircha Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston hududida Starlink sun'iy yo'ldosh interneti ishlamaydi. Kompaniya tomonidan taqdim etilgan onlayn xaritaga e'tibor qaratsak, SpaceX 2026-yilgacha hududga kirib kelishni reja qilgan.